Bir kuni jinnixonada. Yur bobik. Yur bobik ketdik. Ketdi bobik. Ooo, ketdi bobik. Aqalli bobik. Ha, doktor. Bobik qatdi ketdi, ha? Doktor, kallingiz bormi? Qanaqa bobik? Bu krossovka. Oyoqqa kiyimini ne krossovka? İyi, jinni sog'ayib ketdimi? Endi buni bu yerda ushlab turishdan foyda yo'q. Uni qo'yib yuborish kerak. Bobik, doktor so'raladi degan. Yur ketdik. Oh, no.